Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Yine Çarva işkibazları, YouTube işkibazları yine. Xudo xohlasa bir ko'p odamlar so'rab bergan narsani bir silosni bir yo'lga qo'ydik yine. Dostavkalari bilan. Bir tonna adama dostavkasi bor. Evet rakam chiqarib. Xudo xohlasa yine yo'lga qo'yildi, bir yamamiz ochildi. Ko'rib turibmiz YouTube'da videoda nelarni ko'rib turibmiz. Silos chiqarib turibdilar, yo'q emas. Bir men chiqarib turibman dejak emasman. Dan dostavka qo'ymay turibdilar. Bizlar shuni dostavkasi bilan yo'lga qo'ydik. Yanadan dostavkasi bilan bo'lgan bilan ulardan borib ketganingizga qaraganda arzonroq qo'yib beramiz yana. Silos ham yomon emas, shu o'zlarimizni vodiyni ya'ni silosi emas, o'zlarimizni Xorazmni Makkalarini silosi. Yine Xudo xohlasa sog'im mol bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, ya'ni suvli ne silos emas. Yine bunda shablon yine Makkalari. Endi silosni rangi misoli avgustda bosilgan silos zakonniy bo'lib, suvi qochib, netib, suv chiqib yotgan silos emas. Yine Makkalar ham qip-qizil bo'lib ketgan rangi. O'rta Makkasi. Men ko'p ham deb aytmayman, kam ham deb aytmayman. Bor gapni qisqasi. Yine silosimiz yine hamma yerida bir tekis o'rtacha Makkasi bor yine. Yine. Yine silosimiz medalik Jaguarda o'rilgan. Yine silos. Nesi pishgan yine Makkalari qip-qizil netib ketgan. Ezilib, ya'ni bo'qqinda chiqadigan Makka emas. Yine. To'rtko'l bo'ladimi? Mang'it bo'ladimi? Nukisadan dostavkam bor. 5 tonna, kami 3 tonna oladi odam bo'lsa. Dostavka bor, hani uzoqroq yerlarda. 2,5 tonna, 2,5 tonnalik bir mashinam bor, vazikim 53 bor, keyin 5-6 tonna kerak bo'ladigan bo'lsa, Navali bor. Bularning narxlarini aytib o'taman hozir, Xudo xohlasa video davomida. Yine Makka, yine pachatkalari. Endi Makka siz bo'lib turib Makka qo'shilgan silos emas. Yine. Yine yoralik turibdi, ajoyib bo'lib. Xudo xohlasa kerak bo'lsa xabarlashaverasizlar. Yine hozircha 10 tonna nalichida bor, 10 tonnami, 15 tonnami. Kerak desangizlar, любой yere o'zlarimiz rayonning ichi bo'lsa 60-50 xalta bo'ladimi, 1 tonna bo'ladimi? Xudo xohlasa dostavka etib beraveramiz. Любой yer bo'lsa ham qo'shilib, Xudo xohlasa bir yarim kun, bir kun bir zadeshka bo'lishi mumkin. 2 tonna chiqquncha kami 2 tonna bilan chiqarib beraman. 1 tonnaga dostavka bor kamida. 2-3 odam bo'lsa, mana shunday qo'shib yuklab berib beraman. Ya ko'rinadi, deshanda ko'rsatgandim emasdan, bu yaqindadan bor. O'rtacha Makkasi. Ya'ni vodiynikida bir Makka, bir narsa yo'q emas. O'rtacha. O'zlarimizni yurtni vazi. Xudo xohlasa bemalol telefon uraverasizlar. Silosning narxi na keladigan bo'lsak 26 ming so'mdan xaltasi. Kelib ko'rib olaman desangizlar ham bo'ladi, yo'q desangizlar onlayn savdodan bo'ladi. U yoqda turib dostavka etib, o'risda, qozoqda turib aytadigan bo'lsangizlar ham dostavka ettirib beramiz. Birdan to'xtab qoldi. Avvalgi safarimda bir ikki nari klientlar bir zadeshka bo'ldi, olib borib olmadik. Ulardan bu uzr so'rab o'tamiz videoda. Xudo xohlasa o'zlarimizni yomon beklanib qoldi. Qutqarib qoldi gapni qisqasi. Buxoroga olib ketib qoldilar. Borini olamiz hammasini deb bir fermer kelib o'ti tamom bo'lib qolgan ekan. Xudo xohlasa telefon urib netib kelaverasizlar. U yoqdan odamlari bo'lsa kelib aytsa bo'ladi. Bu 26 ming so'mdan bo'lganda toshni 20 kilo 1300 so'mdan tushadi. Qo'yib ko'rsat birsini. Behrambek. Ina 20 kilo. Buni aytib o'tiribmiz, u просто. Точно 20 kilo desakimda, u yarim kilo, 1 kilo netib kam qo'yilg'a yo'q. Bundan foyda bo'lmaydi. Xudo xohlasa netaverasizlar, kelaverasizlar. Kelib aytsangizlar 1200 so'mdan. Naval oladigan bo'lsangizlar, доставка si bilan eng kami 2,5 tonnaga navala доставка bor. Bu 2 tonna deb qo'yaylik, 2 tonna, 2 tonna 300, 2,5 tonnaga oladi bir mashinam bor. Eng kami shunga 6-7 tonna oladigan fermerlar bo'lsa, любой yerini Xorazmni, Qoraqalpoq, To'rtko'l, Beruniy, Mang'it bo'ladimi, boshqa yer bo'ladimi, hamma yerga доставка miz bor. Gapni qisqasi, любой neyingizda turaveramiz, kelishaveramiz, telefon uraverasizlar bemalol. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, xabarlashaverasizlar. Yine silosimiz hozircha bir 700-800 xaltadan bor, 15-20 tonna yaqin bor. Ertang izi bor, xudo xohlasa bir общий bir 300 tonna, 400 tonna yaqin silos bor. Telefon uraverasizlar, biza xudo xohlasa xaltalatib, netib yetirib berib turaveramiz. Telefon ursangizlar, olib bortirib, kami 1 tonna aytib turibman aynan videoda. 600 kilo, 700 kilo kerak bo'lsa, o'zlaringiz Damasdami, nimada kelib akitasizlar 1200 so'mdan kelib akitsangizlar. Olib bortirib bersam 1300 so'mdan. Mana shunday deb ayting, 26 dan degan bilan 25 kilolikmi, 30 kilolikmi, uni farqi yo'q. 1300 so'mdan tonnasini pul berasizlar. Misol 50 xalta borsa 1 tonna bo'ladi. 100 xalta borsa 2 tonna. Ana shuning uchun eshigingizga boradigan bo'lsa 1300, kelib akitadigan bo'lsangiz 1200, naval oladigan bo'lsangiz 1100. Xorazmning любой territoriyasidan доставка miz bor. 2,5 tonna, 2 tonnadan yuqorini ketaveradi доставка eng kami naval bo'ladigan bo'lsa. Agar bunday xaltali bo'ladigan bo'lsa 1 tonnadan boshlanadi. Rayonning ichi bo'lsa shu tashlab beraveramiz xudo xohlasa. Yana siloslar tayyor, xudo xohlasa bemalol telefon uraverasizlar. Xalq xizmatidan charchamay bosaveramiz. Просто bir like bosib, bir chiroyli kommentariy yozsangizlar bo'ldi. Лишний komment ne kerakmidi? Negativ kommentariyalar kerakmidi? Oldindan rahmat aytamiz like bosgan, kommentariy yozgan odamlarga. Xudo xohlasa bu narsani ham o'zi bo'lmaydi. Ekkaning bilan u ko'kargani bilan ish bo'lmaydi-ku. Misoli ko'ring, ekiladi, ko'kartiriladi, o'riladi, yama bosiladi, boshidan yamadan ekkan deb xaltalanadi. Bu hammasi mehnat turadi buni teyinda-da. Ko'p odamlar 500 so'm, falon yerda 300 so'm deydiganlar bor. O'zi mehnat etib ko'rmagan odamlar aytadi u narsani-da. Mehnatni qadrini bilgan odam просто rahmat uka deydi, bo'lgani shu. Men endi buni rahmat degan bilan men birovga mut beraman desak emasman. Просто aytchaqim bir mehnatni ozgina olmasangizlar ham bir qadrini yetinglar deyman-da. Birovlar mehnat etib ko'rmagan odamlar kommentariy yozadi. Ey falon yerda falon so'm, imin deyvech, sani vajing, falon vaj. Aytib turibman-ku. Hammasi mehnat buni. Durishtirmani qara mehnat buni. Bu oqshom ekishsang, bugun ko'karib turib pul bo'ladigan vaj bo'lsa edi buni. O'zidan oqshom xudo bergan vaj. Hammasi ham endi xudo bergan vaj, men ne dejak emasman. Baribir mehnat etmasang bo'lmaydi bu narsa. Ana shuning uchun mehnatni bir nati birovni asabini buzg'ayli yo'q. Like'ni bosib, kommentariyani yozsangizlar, xudo xohlasa yetirib beraveramiz. Men окончательный bitadigan baholarni aytdim, undan qaytib bo'lmaydi. Agar kerak desangizlar, har xil nega hisob kitobga turaveramiz. Наличный kartaga tashlash bo'lsa ham, boshqasi bo'lsa ham ko'p fermerlarning счёт ida bo'ladi. Agar 50 tonna, 100 tonna olaman, счёт ingga tashlab qo'yaman, man aytgan vaqtim ekkab beraverasan, места m yo'q deydiganlar bo'lsa, ular ham tashlab beraveramiz. Ana shuning uchun xudo xohlasa video chiqqandan telefon ursangizlar, olib bortirib beraveramiz.